Mana 20 ming, qizim. Men bozorga ketyapman. Lip etib orqamdan dum bo'lma, hamma? Kelishdik. G'ami bilan band. Ye? Gazini bosing, ketdik. Bu yerda nima qilyapsan? Menga dum bo'lmasliging uchun 20 ming bering-ku. Kechiring, dadajon. Undan oldin ayam sizga qo'zquloq bo'lib yurishim uchun 100 ming so'm berib qo'yuvdi. E, poraxo'rchi. Ha, endi tirikchilikda, dadajon, haydang. E, rashk qilish bo'yicha xotinni filialchasi kuni bilan qonimda chekanda endi. To'xting! Necha pul berasiz, qoqindi? Voy, chiroyli qizlardan pul olmassiz. Bo'ldi, hozir yordam beraman. Alo, aya. E, bo'ldi, e, bo'ldi, o'zingiz bir narsa qiling, ammo bungacha go'zal ruyasini qo'zib. Мороженое kelinglar, мороженое ga. Voy, mana opa toza ayangga o'xshaykan. Jir, ashidan мороженое beraman. Icham, ayamga emas. Наоборот, dumi jo'rgan tovuqqa o'xshaydi ekan. Voy, mana opadan oling bo'lmasa. Yo'qmadi. Ko'zi o'lgan qo'yni ko'ziga o'xshaydi ekan. Ha, men ko'zidan emas, kartochkasidan olaylik deyapman. Qizim, hech bo'lmasa mana shu opadan piyoz olib keting. Voy, keling, sizga piyoz tugul jonimni berib yuboraman. Piyozingiz o'xshaydi semizotga, o'zingiz o'xshaysiz begemotga. Voy, o'lmasam. E, bu chaqmoqcha bitib rashk qilishdi, endi faqat uy bekasi o'tiraman shekilli. Ertadan birov bilan gaplashyaptimi? Vo, Iskandar Buildings xonadonlarni onlayn sotuvini yo'lga qo'yibdi. Endi dunyoni istalgan joyidan turib xonadon xarid qilish mumkin. E, tilla qizim, qo'yarchiqlanma, abo meni soyam-ku, soyamdan ham rashk qilasanmi? Ha, o'sha gap, o'sha gap. Bilib qo'ying. Butun dunyo go'zallari yig'ilsa ham, onajonimni bitta olib sochiga mard beradi. E, xotin rashki kuldir ekan, qizni rashki o'ldir ekanda.